Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Men Jamol va Feruza. Bugun navbatdagi aniq integral mavzusini quyidagi video dars asosida bayon etib beraman. Ushbu video dars quyidagi rejalarni o'z ichiga oladi. Birinchi reja integral yig'indilar va ularning limitiga keltiriluvchi masalalar. Ikkinchi aniq integral tushunchasi. Uchinchi aniq integralning asosiy xossalari hamda to'rtinchi aniq integrallarni hisoblash. Dastlab biz funksiyaning aniq integrali haqida qisqacha ma'lumot beraylik. Funksiyaning aniq integrali matematik tahlil, ya'ni matematik analiz fanining muhim tushunchalari mavzulardan biri hisoblanadi. Bu tushuncha tabiatda, fanda va boshqa turli xil sohalarda ishlatiluvchi masalalarda o'zining ko'plab tatbiqlariga egadir. Masalan, biz aniq integrallar yordamida shakllarning yuzini, egri chizig'ining uzunligini, fizikada esa bajarilgan ish miqdori, inersiya momenti, jismning hajmini topish va hokazo masalalarni topishda aniq integral tushunchasiga to'g'ri kelamiz. Ushbu mavzudan boshlab aniq integral va bu mavzuga taalluqli boshqa mavzular va rejalarni bayon etib boramiz. Demak, birinchi integral yig'indilar va uning limitiga keltiriluvchi masalalar haqida gaplashamiz. AB segmentni bo'laklash. Biror bizga AB segment haqiqiy sonlar to'plamida berilgan bo'lsin. Uning ushbu munosabatda bo'lgan shakli sondagi ixtiyoriy x0, x1, x2 va hokazo xn nuqtalari sistemasini olaylik. Agar x i-1 xi segmentimiz ai deb belgilab olsak, u holda ma'lumki, n ta a1, a2 va hokazo anlar mavjuddir. Bundan a1, a2 va hokazo anlarning birlashmasi AB segmentini beradi. Endi ixtiyoriy AK hamda AJ demak segmentni oladigan bo'lsak, ularning kesishmasi bo'sh to'plamdan iborat bo'ladi. To'plamni bo'laklash tushunchasi ta'rifiga binoan A1, A2 va hokazo AN sistema AB segmentda bo'laklash bajargan bo'ladi. Va aksincha, agar bizga AB segmentning biror chekli B1, B2 va hokazo BN bo'laklash berilgan bo'lsa, u holda mana bu munosabatda bo'lgan chekli sondagi Y0, Y1, Y2 va hokazo Ym nuqtalar sistemasini aniqlaydi. Binobaran biz to'plamni bo'laklash ta'rifiga ekvivalent bo'lgan quyidagi ta'rifni kirita olamiz. Birinchi ta'rif AB segmentning ushbu munosabatda bo'lgan ixtiyoriy chekli sondagi x0, x1 va hokazo xn nuqtalari sistemasi AB segmentda bo'laklash bajaradi deyiladi. Uni P barobar mana bunday belgilanadi. Har bir mana bu joyda ko'rsatilayotgan xk nuqta shu bo'laklashning bo'luvchi nuqtasidir. Endi xk yu xk plus 1 segment esa P bo'laklashning oralig'i deyiladi. Ushbu P bo'laklashning oralig'lari uzunligini demak biz delta xk bilan belgilaymiz. Ma'lumki, oraliq uzunligi xk plus 1 dan xk ni ayirmasiga tengdir. Endi ushbu bo'laklash oraliqlari uzunligini eng kattasini lambda p bilan belgilasak, ushbu lambda p miqdor p bo'laklashning diametri deb ataladi. AB segment berilgan holda bu segmentni turli xil usullar bilan istalgan sondagi bo'laklashlarni tuzish mumkin. Bu bo'laklashlardan iborat to'plamni F bilan belgilaymiz. U holda mana bu P bo'laklashlar sistemasini mana buni barobar F bilan ko'rsatishimiz mumkin. Endi navbatda integral yig'indini tuzib olamiz. Biz yuqorida AB segmentni bo'laklashni ko'rib o'tdik. Endi shu AB segmentda fx funksiya aniqlangan bo'lsin va bu segmentni P bo'laklashi va bu bo'laklashning har bir xk yu xk plus 1 oralig'ida
Demek ixtiyori mana buni x ga nuqta olamiz. Berilgan funksiyaning x ga nuqtadagi qiymatini biz mana bu delta x ga ga ko'paytirib quyidagi yig'indini tuzamiz. Demek mana bu 0-chi, ya'ni birinchi turga x0 nuqtasi uchun, keyingisi x1 nuqta uchun va hokazo mana xn-1 nuqta uchun. Bu yig'indini qulay tarzda mana bunda umumiy yig'indi tarzda ifodalashimiz mumkin. Demek sigma deganda biz k barobar 0 dan n 1 gacha yig'indi f x k yu ko'paytirilgan delta x k ni tushunishimiz mumkin. Keyingi ta'rif. Mana bu hosil qilgan sigma barobar mana bu yig'indi fx funksiyaning integral yig'indisi deb ataladi. Buni misolda tushuntirib o'tamiz. Fx barobar x funksiyani qaraylik. Ushbu funksiyaning AB segmentdagi integral yig'indisi mana bu miqdorga teng bo'ladi. Bunda tabiiyki xk, xk yu xk-1 oraliqda joylashgan. Yana keyingi misol Dirichlet funksiyasini qaraylik. Dirichlet funksiyasi bizga ma'lumki 1 ga teng, agarda AB segmentga tegishli xlar ratsional son bo'lsa. 0 ga teng, agarda AB segmentga tegishli xlar irratsional son bo'lsa. Ushbu Dirichlet funksiyasining integral yig'indisi, masalan, barcha xk nuqtalarida faqatgina ratsional son, mana bunga qarashimiz mumkin, yoki irratsional son deb qarasak, mana bunday ko'rinishni oladi. Yuqoridagilardan fx funksiyaning sigma integral yig'indisi birinchi o'rinda fx funksiyaga, keyingi navbatda AB segmentni bo'laklash usuliga hamda har bir xk yu xk plus 1 segmentdan olingan xk nuqtalarga bog'liq bo'ladi. Endi yuqoridagilarga ko'ra aniq integral tushunchasini kiritamiz. Fx funksiya AB segmenti aniqlangan bo'lsin. Hamda AB segmentning shunday P1, P2 va hokazo PM bo'laklashlarini qaraymizki, ularni mos diametrlardan tuzilgan lambda P1, lambda P2 va hokazo lambda PM ketma-ketlik 0 ga intilsin. Umumiy holda mana bunda belgilaymiz. Bunday PM bo'laklashlarga nisbatan fx funksiyaning integral yig'indilarini tuzib chiqamiz. Natijada AB segmentni mana bunday P1, P2 va hokazo PM bo'laklashlariga mos fx funksiyaning integral yig'indilari qiymatlardan iborat mos ravishda sigma 1, sigma 2 va hokazo sigma m ketma-ketli hosil bo'ladi. Ravshanki, bu ketma-ketlikning har bir hadi xk nuqtalariga bog'liqdir. Navbatdagi ta'rif. Agar AB segmentni har qanday P1, P2 va hokazo PM bo'laklashlar ketma-ketligi olinganda ham unga mos integral yig'indi qiymatlardan iborat sigma m ketma-ketlik xk nuqtalarining tanlab olinishiga bog'liq bo'lmagan ravishda hamma vaqt bitta j songa intilsa, bu j son sigma yig'indining lambda p 0 ga intilgandagi limiti deb ataladi. Va bu aytilgan ta'rifni mana buni formula ko'rinishida ifodalashimiz mumkin. Yig'indi limitini quyidagicha ta'riflash ham mumkin. Agar ixtiyoriy musbat epsilon son olinganda ham shunday musbat delta son topilsa-ki, mana bu AB segmentining diametri sigmadan kichik bo'lgan har qanday P bo'laklash uchun tuzilgan sigma yig'indi ixtiyoriy xk nuqtalarida mana bu tengsizlikni qanoatlantirsa, J son sigma yig'indining lambda P 0 ga intilgandagi limiti deb ataladi. Navbatdagi ta'rif. Agar lambda p 0 ga intilganda fx funksiyaning integral yig'indisi chekli limitga ega bo'lsa, u holda fx funksiya AB segmenti integrallanuvchi deyiladi.
Sigma yig'indining chekli limiti g esa fx funksiyasining ab segmentiga aniq integralidir. Funksiyaning aniq integralini mana bunday ko'rinishda belgilaymiz. Ya'ni yuqoridagi ta'riflarga ko'ra, mana bu fx funksiyasining aniq integrali mana bu limit qiymatga teng. Bu yerda a son integralning quyi chegarasi, mana bu b son esa integralning yuqori chegarasidir. AB segment esa integrallash oralig'i deb ataladi. Agar bu yerda lambda p 0 ga intilganda yig'indining limiti mavjud bo'lmasa yoki uning limiti cheksiz bo'lsa, bu holda AB segmentda qaralayotgan fx funksiya integrallanmaydi. Keling misol ko'ramiz. Fx barobar s, ya'ni o'zgarmas funksiyani qaraylik. Ushbu funksiyaning AB segmentdagi limiti. Biz AB segmentni ixtiyoriy p, ya'ni x0, x1 va hokazo xn ga ajralgan bo'laklashini olib, fx barobar s funksiyaning integral yig'indisini yuqorida o'rganganlarimizga ko'ra quyidagicha topamiz. Ya'ni umumiy yig'indi k barobar 0 dan n minus 1 gacha s ko'paytirilgan delta x ga. Biz o'zgarmas sonni, demak, yig'indi belgisidan tashqariga chiqarish xossasiga egamiz. Shunga ko'ra, mana bu yig'indi ichida qolayotgan delta x kani, demak, bo'laklash oralig'i uzunligini topishga ko'ra mana buni parchalab chiqamiz. Bundan ko'rinib turibdiki, mana bu yig'indi munosabatdagi qo'shiluvchilar, demak, ikkitasi, demak, har ikkitasi ketma-ket kelgan bir-biri bilan qisqarish natijasida oxirgi haddan bitta oldingisi, ya'ni xn oxirgi had hamda mana bu boshlang'ich x0 had qolyapti. Demak, natija s ko'paytirilgan xn - x0. Biz bo'laklashga ko'ra xn ni b deb olganmiz. Demak, x0 ni esa a deb olganmiz. Shuning uchun ushbu yig'indi miqdori s ko'paytirilgan b - a ga teng bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, mana buni ko'rinishni yozishimiz mumkin. Yoki integral belgisi bilan a dan b gacha, ya'ni integrallash oralig'i s dx desak, natija s ko'paytirilgan b - a ga teng. Navbatdagi misol. AB segmentda direksli funksiyasi uchun aniq integral mavjud emasligi ko'rsatilsin. Direksli funksiyasi uchun integral yig'indini xususan quyidagicha bo'lishini yuqorida biz ko'rib o'tdik. Ya'ni b - a ga teng bo'ladi agarda barcha ksikalar ratsional son bo'lsa. 0 bo'ladi agar barcha ksikalar irratsional son bo'lsa. Shunga ko'ra lambda p 0 ga intilganda mana bu aytilayotgan sigma yig'indi limitga ega emas. Demak, direksli funksiyasi AB segmentda integrallanmaydi. Odatda yuqorida keltirilgan aniq integral Riemann integrali. Integral yig'indi esa Riemann yig'indisi deyiladi. Shu yerda eslatma ham mavjud. Agar fx funksiya AB segmentda chegaralanmagan bo'lsa, u holda fx funksiya bu segmentda integrallanmaydi. Keling, aniq integrallarning boshqacha ta'rifi bilan tanishaylik. Agar fx funksiyaning AB oraliqdagi quyi hamda yuqori integrallari bir-biriga teng bo'lsa, fx funksiya aytilayotgan AB oraliqda integrallanuvchi deyiladi va ularning umumiy qiymati mana bunda belgilab ko'rsatiladi. Xo'p, bunda fx funksiyaning AB oraliqdagi aniq integralini ifodalaydi bu ifoda. Agarda mana bu quyi hamda yuqori integrallar bir-biridan farq qilsa, ya'ni bir-biriga teng bo'lmasa, u holda fx funksiya AB oraliqda integrallanmaydi. Yuqoridan xulosa qilish mumkinki, fx funksiya, demak, AB oraliqdagi integrali mana bunday munosabatni oladi. Quyi hamda yuqori integrallar orqali ifodalasak.
Endi navbatdagi integrallanuvchi funksiyalar sinfi bilan tanishamiz. Birinchi teorema. Agar f(x) funksiya ab oraliqda uzluksiz bo'lsa, u shu oraliqda integrallanuvchi bo'ladi. Keyingi teorema. Agar f(x) funksiya ab oraliqda chegaralangan va monoton bo'lsa, funksiya shu oraliqda integrallanuvchi bo'ladi. Keyingi teorema. Agar f(x) funksiya ab oraliqda chegaralangan va bu oraliqning chekli sondagi nuqtalarda uzilishga ega bo'lib, qolgan barcha nuqtalarda uzluksiz bo'lsa, u holda funksiya shu oraliqda integrallanuvchi bo'ladi. Shu yerda navbatdagi eslatma mavjud. Ya'ni f(x) funksiya ab oraliqda integrallanuvchi bo'lsa, u holda biz mana bu tengligini qabul qilamiz. O'rinli deb qabul qilamiz. Ya'ni integrallash oralig'i a'dan b'gacha deb ko'rdik yuqorida. Endi shuni biz b'dan a'gacha deb o'zgartirsak, u oldingisidan minus ishoraga farq qiladi. Yoki integrallash oralig'i a'dan a'gacha bo'lsa, u holda f(x) funksiyaning aniq integrali 0 deb qabul qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Shu bilan birinchi video darsimizning nihoyasiga yetdik.